quyoshning birinchi nurlari o'ynasa yuzingda. Uyg'onmagin birdan, uyg'onib hayron bo'lmagin yoningda yo'qligimdan, aytolmaganimdan. Meni izlama, men endi uzoqlarda. Meni eslama, men endi orzularda. Meni sog'inma, sog'inchlar umidlar hammasi o'tkinchi ular. Meni izlama kechalari tushlaringda. Meni eslama yotaman go'r qilganda. Meni sog'inma yozi qanotlaring bu yerga uchib kelolmas. Salom, bu videoda Sahar guruhining Meni izlama ashulasini chalishni o'rganamiz. Qo'shiqning originali E minor, mi minor tonaligida ijro etilgan. Aynan shu tonaligida ijro etishni o'rgansak, demak, video davomida ashulada qo'llanilgan akkordlarni va ikkita gitara partiyasini aytib o'taman. Qo'shiqni 3 qismga bo'lib o'rgansak bo'ladi: kirish bilan chiqish, kuplet va naqorat bilan solo. Keling, demak, kirish bilan chiqishdan boshlasak. Ashulada boshdan oyoq ikkita gitara chalingan, biri zarb chalgan bo'lsa, ikkinchisi arpejo chaladi. Demak, kirishimizning akkordlari quyidagi akkordlar: E minor, mi minor, G sol, Si do, E minor, la minor. Buni kirishda, demak, 6 marta, chiqishda 4 marta takrorlaymiz ushbu akkordlar aylanasini. Zarb juda ham oson, originalga maksimal darajada yaqin qilib chaladigan bo'lsak, o'zingiz o'zgartirib chalishingiz mumkin. Oddiy qilib 1 2 3 4 pastga chertamiz. Xohlasangiz power akkordlar bilan chalishingiz mumkin. Qaysi biri sizga ma'qul bo'lsa, endi bu aytib o'tganimdek, ikkinchi gitar arpejo chaladi. Kirish bilan chiqishdagi arpejiyamizni quyidagicha qilib chalamiz. Demak, birinchi akkordimizning bas notasi, notalari birinchi torni 3-chi pardada, ikkinchi pardan ikkinchi torimiz ochiq, ikkinchi torimiz undan keyin 3-chi pardada va birinchi torimiz ochiq. Ya'ni demak, akkordlarimiz ayni, faqat Si do va E minor la minorda birinchi panjamiz bilan ikkinchi torni bosmasak yaxshi bo'ladi, chunki bizga u ochiq kerak. Shu bilan kirish bilan chiqishni o'rganib bo'ldik. Endi kupletga kelsak, kuplet davomida quyidagi akkordni chalamiz: E minor, mi minor, Si do, E minor, la minor, D, re va 2 takt G sol. Demak, bu yerda ham zarbimiz boyagining o'zi. Bu yerda ham power akkord chalishingiz mumkin. Kupletimizdagi arpejiyomiz, uni quyidagicha qilib chalamiz. Ayni akkordlarimiz, faqat jimjilog'imizni bilan, demak, birinchi torni 3-chi pardada qo'yib yubormasdan bosib turamiz. Ya'ni
Shu bilan kuplet ham o'zaga kuni ketadi. Naqorat solo davomidagi akkordlarimiz E minor la minor, Di re, G sol, E minor mi minor. Bu birinchi qismda, ikkinchi qismda aynan akkordlarimiz, faqat oxirida E minor mi minor o'rniga 2 tak G sol chalamiz, ya'ni E minor la minor, Di re, 2 tak G sol. Bu yerda ham demak, zarbimiz boyagi kupletdagini o'zi, bu yerda power akkord o'rniga ochiqroq ochiq oddiy akkord chalganimiz menimcha yaxshiroq. Demak, bu yerdagi arpejiyamiz ham kupletdagini o'zi, ya'ni boyagi demak, 4-chi panjamiz bilan 1-chi tonni 3-chi partada bostiramiz. Demak, naqorat va solo davomidagi akkordlarimizni ham o'rganib bo'ldik. Videoning boshida ashulani C sharp minor, do diez minor tonaligida ijro etib ko'rsatib berdim, chunki menga aynan o'sha tonaligida ijro etish qulay. Tabiiyki, siz ham ashulani o'zingizga qulay bo'lgan tonalikka o'tkazishingiz mumkin. Buning uchun barcha akkordni tegishli qadam yuqoriga yoki pastga siljitasiz. Videoning tavsifida ham E minor mi minor tonaligida, ham C sharp minor do diez minor tonaligida akkordlarni yozib qoldiraman. Video sizga manzur keldi deb umid qilaman. Keyingi safar ko'rishguncha rahmat.